Assalomu alaykum akalar. Bugun obzorimizda Nissan Tiida mashinasi bo'ladi. Akalar, mashinamiz 2007-yil ishlab chiqarilgan, 270 ming yurgan, motori zo'r, korobka zo'r, hadovoy 90% zo'r, bir 10% lik mayda chudasi bor akalar. Narxi xudo xolisi mashinani zo'r, akalar, Spark o'rniga maza qilib haydaydigan mashina, Gentra'ning kayfini beradi. Mana qaranglar, bu orqasi yo'q emas, orqasi bor akalar, ya'ni bagaji bor bu mashinani. Mana qaranglar, takoy slonoviy ko'z jemchuk rangda, mashinani suyagi butun, to'rtta baloni yaxshi holatda. Akalar, bu mashinaning narxi 5,000–5,5 ming dollar atrofida turadi. Xudo xolisi videoni oxirida narxi bo'ladi. Yaxshi. Aytib o'tgandek, qaranglar, Tiida 1.8 motor, orqa bagaji bor. Bemalol metan propan o'rnatsa bo'ladi bu mashinaga. Saloni родной holatda turibdi. Mana qaranglar salonini. Такой скромный, матерчатый кожа aralash sideniyalar akalar, avtomat korobka, konditsionerlar ishlab turibdi, klimat kontrol bor, o'zini mikrofoni bor, bakoylarni boshqaradigan rejimli stikla podъемникlar. Такой скромный, легкий akalar. Shu mashinamiz kimga qiziq bo'lsa, narxi 4800 dollar akalar. Egalari nomerini yozib qo'yaman, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Zo'r narxga, zo'r mashina akalar. Shahar ichida benzin rasxodi juda kam akalar. 8 tacha benzin yeydi, dalniga 4 tagacha benzin yeydi. Orqasi bor akalar bu Nissan Tiida. Arzon inovatga xizmat qiladi.